Aytgancha, Gulnor opamdan xabar bormi? Do'stim izlayapti degandingiz. Men ham xabar kutyapman. Istanbul ham endi katta shaharda. Topishga qiynalyapti shekilli. Menimcha o'zim borib kelaman o. Yaxshi ish qilmabsiz. Aziz qizlarini jonidan ortiq yaxshi ko'radi. Bolalarni otasiga yomonlash bu juda ham yomon odat. Bu katta xato. Oyjon, siz ham menga ishonmayapsiz. Bo'g'im kasalligingiz borligini bilib turib, ataylab qilyapsizmi? O'ng qo'lingizni ham kesib tashlashsa, keyin nima qilamiz? Qaysi qo'lda yozasiz? Ish qilib o'g'limdan ayrilib qolmasak bo'lgani. Hey, menga qara. Voy. Tinchlikmi qo'rqitib yubordingiz? Bir kosa issiq ovqatga qornim to'yadi. Shuning uchun ham qariyalar uyi tinch. Munaqa tayyorlaydigan bo'lsangiz, keyingi safar qo'lingizni tekkizmay qo'ya qoling, xo'pmi? Men sizlarga ortiqchalik qilyapman. Qariyalar uyiga ketaman. Oyi. Qo'ysangiz-chi? Senlarga kerak bo'lmasa, davlatga kerakman. Bir kosa issiq ovqatga qornim to'yadi. Shuning uchun ham qariyalar uyi tinch. Oyi, qana qariyalar uyi qo'ysangiz-chi? Nima demang, oyijon? Juda bo'lmasa, singlimga ketaman. Oyi, xolamni o'zini oilasi bor. Singlingizni o'zini tashvishi bor. Xo'p, borib. Necha kun sig'asiz? Ishlaring bo'lmasin. Senlarga yaxshi ku men ketsam. Nima demang, oyijon? Jon, oyijon, issiqda yurmang, qon bosimingiz oshib ketadi, oyijon. Ketaversinlar. Xovurlari bosilib qaytib keladi. Keyin qayerga ham borardi? Bir og'iz kechiring desangiz bo'lardi-yu. Shoira qachongacha? Onamni gaplardan qo'rqib pisib, indamay jim yashayveramizmi? Baribir. Oyizlar-ku. Qo'yor. Birinchi marta kelishingizmi salonga? Yo'g'i. Oldin ham borib turardim. Salonga borganga o'xshamayapsiz. Zulepamga kim bo'lasiz? Meni opam. Dugonam. Hayronman. Opa sizga o'xshaganlar bilan tanishmasdilar. Doim boyvachchalar bilan dugona bo'lib yurardilar. Premium klassni yaxshi ko'rardilar. Qarib qoldilarmi deyman? Yoshlarga maydonni bo'shatib beryaptilar. Sizga Zulya nima degan edi? Shu qizni o'zgartirib, chotka qilib ber deganlar. Unda ko'p gapirmay, nima degan bo'lsa shuni qiling. Tushunarli bo'ldimi? Toba, xarakteringiz Zulya bilan bir xil ekan. Zulya ham chaqib gapirardi, uzib-uzib olardi. Xo'sh, bu sochni kesaman. Umuman boshqa odamga aylanasiz. Keyin menga dodvoy solib yig'lamaysizmi? Stilingizni takoy qilib qo'yaman. Qiling. Tayyorman. Lekin boshida o'rgana olmaysiz. Ko'zingizga boshqacha ko'rinadi. Keyinchalik ko'nikib ketasiz. Xo'p. Qani boshlang. Ha, tinchlikmi? Nega jahling chiqyapti? Qachon opamni qidirishga boramiz? Salom dedinglar, manti dedinglar. Biz bunaqa kelishmadik. Sen meni ertaga olib boraman deb va'da bergansan. Bo'pti. Hozir boramiz. Baqirma. Ha, o'zing-ku, menga kelin bo'lish yoqyapti degan. Opam topilsin, keyin kelinlik vazifamni bajaraveraman. Xo'p, keyin. Ketdik.
Bu miydi? Başkasını telli. Kapı köşegen koyneylerini başın görürsen mi? Salla tofatli kılıp kurstadigan. Yorqin rangli kiyimlerden tanlagin. Sal o'zingga ishonchini bildirsin. Bo'lmaydi, boshqasini tanla. Hatto o'xshagan ko'ylaklarni boshingga o'rasanmi? Salla tofatli qilib ko'rsatadigan. Yorqin rangli kiyimlardan tanlagin. Sal o'zingga ishonchni bildirsin. Xo'p. Opa, bunisi-chi? Opa, bunisi-chi? Bu bo'ladi. Faqat kiyib rasmga jo'natgin buni. Xo'p. Hali bu tonka bilan ancha ishlayman shekilli. Ko'ylak bilan penivorni farqiga bormaydi-ya. Lekin aytganimni qilyapti. Qaniydi go'li yonimda bo'lganda. U ham oxirgi payt gaplarimga quloq solmay qo'ydi. Mayli, dorani o'zimga moslab tarbiyalab olaman. Lekin judayam tortinchoq va arzon furush ekan. Kiyimlarni ham eng arzonini tanlabdi. Umuman did yo'q, lekin farosati bor. Sichqonni qanday qilib bo'riga aylantiraman? Tovba, nahotki Gulya meni qidirmayotgan bo'lsa. Yer kerak-ku, opa kerak emas bo'lib qoldi. Qani ko'ramiz, qayoqqacha borar ekan bu Landover. Xo'sh. Nima kiysam ekan? O'tgan safar bu ko'ylakni kiygan edim. Agar yana o'sha qizlar kelsa bir xil kiyimda yurarkan deyishadi-da. Yo'q, boy yigitlarga o'xshab kiyinishim kerak. Zora bugun tuzukroq millioner kinishgan uchratsam. Gulnordan olgan pulim ham tagi ko'rinib qoldi. Harakat qilmasam bo'lmaydi. Tezroq topish kerak. Kimmadir ilintirishim kerak. Bu ahvolda xarob bo'lasan, Botir. Uzr, lekin bunaqa ayol bizga hali kelmagan. Undan ko'ra, sizlar avval militsiyadan yaxshilab surishtiringlar. Surishtirdik, hech qayerda yo'q. Menga qarang, bu o'zi shahar morgimi? Demak, sizda hamma ma'lumot bo'lish kerak, to'g'rimi? 2 kundan beri 30-35 yoshli ayol hali bizga tushmagan. Kecha bittasi kelib tushgan edi. Uni ham qarindoshlari olib ketdi.
Hop, suda cho'kkalarim shu yerga olib kelinadimi? Ha. Bu ichi nima qilamiz? Hech qayerda yo'q-ku. Qayerdan topamiz? Vokzal yoki aeroportda surishtirish kerak. Vokzalda nima qiladilar? Hech qachon poyezdda yurmaganlar. Aeroportga boramiz. Oping, tegirmondan butun chiqadi. Hozir qaysidir dachada manza qilib yurgan bo'lsa kerak. Ish qilib shunaqa bo'lsin-da. Ketdik. Mayli, rahmat. Xo'p, mayli. Yaxshi yetib olinglar. Voy, uzr, ko'rmay qoldim. Kechiras. Shu yerda yoki qaytib kelgan. Lekin qanday qilib bu xabarni yubordi? Telefonga SMS yozsa kimdir ko'rib qolishini bilgan. Kimdirni yollagan. Hiç narsa kerak emasmi? Tinchlikmi? Rangingiz oqarib ketibdi. Tinchlik, tinchlik. Boravering, Saida opa, hammasi joyida. Yaxshi. Komil. Labeshev. Bugun shouga doimiy mijozlardan tashqari kim yozilgan? Ikkita yigit. Hozir ismini aytaman. Yozib olgandim. Sanjar va Avaz. Keyinchi? Undan tashqari 5 kishilik stol ham zakaz qilingan. Unda faqat ayollar bor edi. Keyin Dora ismli bir qiz keldi. O'rtada oxirgi stolda o'tirdi. Qizil ko'ylakda. Bo'ldi, rahmat. Tushunarli. Demak, Zulia bu qizni yollabdi. Dora deganlar kim bo'ldi ekan? Yangi ovchimi yoki shunchaki Zuliani yugurdagimi? Zulia meni rostdan sog'indimi yoki yana hayotimga olov yoqmoqchimi? Nima maqsadi bor? Nega meni yana bezovta qilyapti? Bu ayol olov. Hali xotinim bilan munosabatimni yaxshilamasdan yana hujum qilyapti. Shef, aniq hech narsa kerak emasmi? Balki kofe olib kelarman. Rahmat. Saida opa, bugun restoranga o'zingiz qaray. Bolaga ham o'zingiz qaraysiz. Bugun meni muhim tadbirim bor. O'sha yerga ketyapman. Qanaqa tadbir? Hech kim tadbir bo'yicha yozilmagan edi. To'satdan chiqib qoldi. Shu to'satdan uyushtirilgan tadbirlarga bormasangiz yaxshi bo'lardi-da. Saida opa, siz aralashmaydigan ishlar ham bor. Ularni o'zim hal qilishim kerak. Xo'p, tushundim, shef.
yana Zulani yoniga ketdi. Orqasidan kuzatishim kerak. Ura, oyim keldi. Oy, qizlarim. Ajonda qabaramizmi? Boramiz albatta. Hozir dadilarni kutaylik. Ki bizni olib ketadilar. Ungacha biz kiyinib turamiz. Qani tepaga ketdik, ketdik. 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 Ha? Kutgan sovchilar kelmadimi? Kelmadi. Endi nima qilasan? Bilmadim. Shu qizingizni yaxshiroq joyga uzatsak degandim. Lokatsiya so'rashdi. Tasha berdim. Kechki payt 7 ga kelamiz deyshgan edi. Mana soat 9 yarim bo'ldi. Sen esing joydami? Sovchi degan yarim kechasi keladimi? O'zi qayerdan kelish kerak edi? Sirdaryodan kelish kerak edi. Nima? Hali sen meni qizimmi? Sirdaryoga uzatmoqchimiding? Ha, sizga. Toshkentli, tak tugli xonadonlar qizingizga sovchi bo'larmidi? Hozirgi sovchilar otasi nima ish qiladi? Onasi qanaqa? Hammasini so'rab surishtirishadi. Otasi bu yoqda pianista bo'lsa, onasi o'gay bo'lsa, kim bu uyga kelaman deb ko'zi uchib turibdi? Kemay qo'ya qolsin. Meni ham ularga beradigan qizim yo'q. Ovozingizni o'chiring. O'zi shu yetim qizingiz ko'chadan beri kelmasa. Har kuni yarim kechasi har xil mashinalarda kelsa. Butun mahalla qizingizni biladi. Nima qilamiz? Bu uydan ko'chib ketamizmi? Bu uyni sotib dom olamiz. Ana, yangi qo'shnilar, yangi hayot. Qizingizni ham amallab uzatib yuboramiz. Baxtli oila rolini o'ynaymiz. Bu o'rtada o'g'lingizga ham alohida uy olamiz. Biratola uni ham uylantirib qo'yamiz. Seni darding hovlini sottirish, ha? Sotmayman hovlini. Qizim hali yosh. Tengi chiqadi hali. Bilganingizni qiling unda. Menga desa, qizingizni boshingizga yastiq qilib o'tiring. Alo. Zeba. Seni duch kelgan yerga berib turmoqchi. O'zi bizga o'g'ay ona nima kerak edi? Onamning qadrlari bilinyapti. Sen ham ayno emassan. Rosoyimni kuydirgansan. Qaragan ahvolingni? Seni ko'rganlar 30 ga chiqqan qiz deb o'ylaydi. Xullas mana hammamiz jazoimizni olib o'tiramiz. Zebo, sen uyga kelmay tur. O'g'ay onamdan eshitadiganingni eshitasan. Bo'pti, gaplashamiz hali. Xo'p. Rahmat aka. Ha? Mana 727 reys bilan Istanbulga uchib ketgan. Ertalabki 5 da. Bo'ldimi?
Tushunmadim. Nimaga menga indamasdan Turkiyaga ketib qoldilar? Xursand bo'lsang-chi. Kelib to'yimizni buzmaganiga. Aytdim-ku, opang dachada yuribdi deb. Sal adashgan ekanman. Turkiyaga uchib ketibdi. Balkim Antalyan sariq sohillarida mazza qilib yurgandir. Palma daraxtlar tegdi. Kokteyl ichib dam olayotgandir. Biz bo'lsak, bu yerda yarim kechasi bormagan o'lik xolamiz, kirmagan eshigimiz qolmadi. To'g'ri. Mayli bo'lsa. Eng muhimi tirik ekanlar-ku, to'g'rimi? Ko'nglim sal tinchlandi. Mayli, qayerda bo'lsalar ham sog'-salomat bo'lsalar bo'ldi. Xonim, bo'ldimi? Endi uxlasam bo'ladimi? Xo'p. Keling, kiravering. Sizmi meni chaqirgan? Men edim sizni chaqirgan. Zulya Bositovnan o'zlari-yu. Siz meni Xumor xonim deb chaqirardingiz. Siz allaqachon xorijda 5 yulduzli mehmonxonada dam olishing kerak emasmi-da? Opa, men bora qolay. Xalaqit bermay. Ha, shunaqa edi. Lekin men osonlikcha taslim bo'lmayman. O'sha kuniyoq qaytib kelganman. Qoyilman. Sen o'rningda boshqasi bo'lganda o'dalolmasdi. Meni yaxshi bilmas ekansiz. O'zi, Turkiyaga uchdingmi deng? Seni teringa somon tiqib, suvga cho'ktirib yuborishlardan qo'rqmaysanmi? Agar qo'rqoq bo'lganimda, shu yo'lga kirmagan bo'lardim. Xo'sh, chaqirishdan maqsad nima? Munosabatlarni tiklash. Umidni uyda munosabatlar uzilib bo'lgan. Sen asl bashariyatni ko'rib bo'lganman. Dushmanlarimga kimligini aytsang, balki kechirarman. Bajonidil, faqat shumi. Lekin men sizni hali unutmadim. Meni Toshkentda qolganimni hech kim bilmaydi. Demak, bu yog'iga bemalol uchrasak bo'ladi. O'sha kuni jahl ustida aytgan so'zlarimga e'tibor bermang. Hammasini jahl ustida aytdim degin. Ha. Ayol kishi jahli chiqsa nimalar demaydi? Keyin men umiddan o'chogan borgandim. U meni boshimga ko'p yomon kunlarni solgan. Xo'sh. Qanaqa yomonligi ekan? Bilsak bo'ladimi? Haliga. Oyi, dadam haliyam kelmadilarmi? Hoz kelib qoladilar. Alloh sayda opa, yaxshimisiz? Aziz akam ishdami? Ay, yaxshi, rahmat. Azizbek boya ishim bor deb tadbirga chiqib ketgandilar. Hali ham uyga bormadilarmi? Yo'q. Qizlarga kechki payt sizlarni aylantirishga boraman deb va'da bergan ekanlar. Qizlar poylab o'tirishibdi. Bilmadim unda. Xo'p, rahmat sayda opa, sog' bo'ling. Xo'p. Dadam bizi aldadılar. Endi
Men o'zim boraman. Qayerga boramiz? Oyi, kerakmas, bizni borgimiz kelmayapti. Ahmoq. Farzandlarini oldida ham oxirgi obro'larini to'kdilar. Ota degan ham shunaqa bo'ladimi? Qo'lingizdan kelmasa, nima qilardingiz qizlarga va'da berib? Eh, singlimey. Senga ham oson emas ekan. Men bunaqangi shovqinga chidolmayman. Kelining qachon keladi o'zi? Kelinim xohlagan paytida keladi. Xohlasa soat 10 da. Xohlasa soat 12 da keladi. Nima? 4 ta bolaga sen o'zing qarab boqib o'tiribsanmi? Opa, yana kamiga kechqurunga yana nima vaqt qilishim men aytib ketadi. Kiganida urushib, jirkib, baqirishini etmaysizmi? Namuncha, keliningni boshinga chiqarib olgansan axir. O'tirsin uyda xizmatingni qilib. Opa, jim. Bolalar eshitib qolmasin. Onasi kelsa bittalab-bittalab gapimni chaqib beradi. Yo'g'e, nima? O'zi uyda yo'g'u, quloq shu yerdami? Opa, bir og'iz agar gapirib ko'ray. O'g'lim janjal qiladi. Men o'g'limdan qo'rqaman. Chidab yashayman-da. Nima qilay? Qayerga boray, opa? Shularni deb qarib ketdim. Qarigan chog'ingda na o'g'lingga, na kelinga bas kelar ekansan. Ha. Senga ham juda qiyin ekan. Men ahmoq. Uyimdan araslab o'tiribman. Aslida bilsam, uyim jannat ekan. Ha, bilasanmi? Kelinim, oyog'imdagi paypog'imgacha kiygizdirib qo'yadi. Agar dadam olsam, nabiralarim oyoq uchida yurishadi. U uyg'onib ketmasinlar deb. Shu paytgacha o'g'lim biror bir marta qattiq gapirib dilimni og'ritmagan. Biror marta gapimni qaytarmagan. Shuni aytisharkanda. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil deb. Men bo'lsam o'zimcha qariyalar uyiga ketdim deb uydan chiqib ketibman. Opa, men ham doim shunaqa deyman. Lekin hali hech ham bormaganman. Opa, bugun menikida qoling. Ikkalamiz massa qilib gaplashib yotamiz. Keyin sahar turib, qariyalar uyiga borib kelamiz. Hop. Jon deb qolib sen bilan dardlashardim-u. Bu to'polonda qanday qilib dam olaman? Opa, qon bosimim oshib ketadi. Opa, men o'rganib qolganman. Dori beraman. Xos kelinim keladi. Ularni hammasini tinchitadi. Agar bir baqirsa, hammasi in-iniga kirib ketadi. Opa, o'g'lim ishlamaydi. Men ishlamayman. Akelinim ishlab pul topyapti-da. Qosh qovog'iga qarab o'tirishga majburmiz. Nachora, ilojimiz qancha? Axir bizni kelinim boqyapti. Eh, singlim. O'zingni adoyi tomon qilsang, ko'chon singlim. Ha. Eh. Bekor gapirdingiz. Mana soat 10 bo'lyapti. Oyim hali ham yo'qlar. Qayerdalar? Kim bilanlar? Qo'ysang-chi.
javob bermayaptilar. Yurgandirlar. Aylanib-aylanib qaytib keladi. Xavotir olma. Tavba. U sizning oyizlarmi o'zi yoki menikimi? Binagingizni ham buzmaysiz-a? Astag'firulloh. Meni yuragim shunaqangi tez urib ketyapti-ki xavotir olganimdan. Xavotir olma. Oyimga o'zish kerak edi. Havo almashtirib qaytib keladilar. Xo'p, mayli. Hozir sinilaringiz bilib qolsa bilasizmi nima bo'ladi? Naq Singlis. Hozir aniq oylarini so'raydilar. Men nima deb javob beraman, Zokir aka? Ko'tarma, bo'ldi. Telefonni ko'tarma. Bu uchun ham keyin gapirishdimi, Zokir aka? Telefonni o'chirib qo'y. Bo'ldi. O'chir. Xavotir olma, hammasi yaxshi. O'zim javob beraman. Ha, shunaqa gaplar. Assalomu alaykum, xolajon. Va assalom. Xush kelibsiz. Kelin boshi, yaxshimisiz? Rahmat. Qaysi shamol uchirdi, xolajon? Ha, qani. Iloho amin. Tinchlik, xotirjamligini bersin. Jiyanam bilan qo'sha qaring. Singlim rohatilarni ko'rsin. Amin. Allohu akbar. Nechuk? Bizikiga kelib qopsiz, xolajon? Bir singlimdan xabar olay deb kelgandim-da. Amerikadan kelganingizda ham xabar olmagandingiz? Ish qilib tinchlikmi? Tinchlik. U yoqda qudamlar yaxshi yurishibdimi? Shukr. Hammasi miltig'ini o'qidik. Yurishibdi. Binoidek. Yaxshi. Bu to'polonchilar charchatib qo'yishmayaptimi? Men emas. Oyimni charchatadi. To'g'rimi, oyi? To'g'ri. Men kun bo'yi ishda bo'lsam. Ha. Oyi, ovqat qildingizmi? Ha, ovqat qildim. Biz yeb oldik. Suzib olib kelayman. Yo'q, mayli. Xolajon, yaxshi o'tiringlar. Men oshxonaga qarang. Mayli, bora qoling. Singlim. Pishini qursin. Voy buva, idishda oni kim yuvadi? Nima hammasini menga to'plab qo'ydinglarmi? Tovba, armi yo'qotlangan bu yerda? Ha, endi. Hamma bola uyda-ku. O'zini yuvaman hozir. Nargiz, tez idishlarni yuv. Kap-katta qissan. Voy. Yig'ishtir o'yiningni. Men bir pasdam olay. Oyoqlarim zirqirab og'rib ketyapti. Ertalabdan kechgacha ishda bo'lsam. Voy. Voy shurim. Bo'chiq tez. Ko'rdingizmi, opa? Axir Nargiz 8 yosh bo'lsa. Shu qiz idish yuva oladimi? Hozir sindirib hamma yog'i chilparchin qiladi. O'zim yuvaman. Bu uyda men kelinman, opa. Shoshma. Men ham senga qarashib boraman. Qachondan men idishda yuvganim yo'q. Yur. Yur oqa. Aziga, xuddi bilganday uyo beribsiz. Endi ko'chib ketamiz. Ha, lekin sendan juda ham jahlim chiqib yurgandi. Ko'rsam o'ldirib qo'ysam kerak deb o'ylardim. O'ldiring. Mana pichoq. Yana bitta topshirig'im bor. Qanaqa ekan? Ertaga qurilish kompaniyasiga borib. Umid degan topasan. O'zi bu yerga faqat sizga o'xshaganlar keladi. Qoynahoy, qizlarni o'ramoqchi shekilli-a? Qayerdan bildingiz? Siz o'ramoqchi bo'lgan boyvachcha qizlar ham yigitlar bilan tanishish uchun shu yerdan kelib mashina olib ketishadi.
Az çıkamam. Ha, tanışılayım mı boca? Hotunuz, hotunum asabı getirken eke. Sal özü eke olsa, bir aylantırıp geli. Kaysı bozordu? Olay bozordu, olay bozordu. Yine sobatta, yine bir iki tecoyla da bort uçgemiz. Biz niye magazinlerimiz o şehirde? Uy menin omumda. Asabım getirgisi hammasını haydiyman. Nima? Voy. Menga qara. Uyni qachon kelini nomiga o'tkazib berding? Ha? Gapiryo-yi? Nimaga indamay turibsiz? Surishtirgani borganimda hamma qo'shnilar aytib berishdi. Sizlar qanaqa oila ekaningizni bilib bo'lganman.